Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, do'stlar va muxlislar. Qisqa bir xabar. Juda ko'pchiligingiz men bilan Telegram tarmog'i orqali bog'lana olmayotganligini aytyapti, yozyapti. Mana shu ko'ringdan telefon nomerini yozib oling. Shu nomerdagi Telegram hamda WhatsApp ham bormi? Telegram, shu nomerdagi Telegram hamda WhatsApp tarmog'i orqali bog'lanishingiz mumkin. Yana bir muhim eslatma, Kanadani men yashayotgan shahridagi vaqt Toshkent vaqtidan 12 soat orqada yuradi. Ya'ni Toshkentda kunduz soat 12 bo'lsa, bilingki men turgan shaharda tungi soat 12. Men bilan ovozli bog'lanishda mana shunga e'tibor berishingizni so'rardim. Demak, bugun sizlarda shanba oqshomi va siz negativning 148-chi sonini ko'ryapsiz. Bugün sizler bilan boshlangan 2021 yılda bo'ladigan eng muhim voqea prezident saylovi haqida söz yuritamiz. Belgilangan tartibga ko'ra O'zbekistonda prezident saylovlari har 5 yılda bir marotaba o'tkaziladi. Eng so'nggi prezident saylovi 2016 yılning 4 dekabrida bo'lib o'tgan bo'lsa, demak 2021 yılning dekabrida saylov bo'lib o'tishi kerak. Hozirgacha bo'lajak prezident saylovini tasodifan bo'lmay qolishi mumkinligiga İshora qiluvchi voqealar yoki mishmishlar kuzatilmayapti. Hamma yoq jimjit. Hamma yoq jimjitdi 6 yanvargacha. Ayni shu kuni kutilmaganda O'zbekiston Markaziy saylov komissiyasi majlis o'tkazib, joriy yilda o'tkazilajak prezident sayloviga tayyorgarlik masalasini ko'rib chiqibdi. Demak, saylov bo'ladi va qonunda belgilangandek o'zbekistonliklar o'zlariga prezident saylaydilar. 11 ay bir pasda o'tib ketadi. Shavkat Mirziyoyev prezident etib saylangan 2016 yilning 4-yanvari ham mana salkam 5 yillik masofaga uzoqlashdi. Ko'z ochuvimgacha. O'tgan 5 yillik shu yilning oxirida sarhisob qilinadi. Janob prezident Shavkat Mirziyoyev ham bergan va'dalarini qay birini bajarganiyu, qay birini bajara olmay qolgani haqida albatta hisob berish kerak. Hozircha menga janob prezident bajara olmay qolgan va'dalarga nimalarni yoki kimlarni sabab qilib ko'rsatishi juda ham qiziq. 5 yillik muddatda xalq uchun nimalar qilindi? Mamlakatda ishsizlar ozaydimi? Aholi qishdan eson-omon chiqishi uchun nima ishlar qilindi? Kambag'allarga qurilgan uylar nima uchun 5 yilga bormay nurab ketdi? Sardoba nega o'pirildi va sardobaliklar nega aldandi? Tadbirkor fermerlar nima uchun hozirgacha mahalliy hokimga ta'zim qilib yashamoqda? Nima uchun mamlakatda korrupsiya ko'lami ozaymadi? Bunaqa savollar ko'p. Boya aytgandek, prezident yangi saylovga nomzodini qo'yganda, albatta xalqning mana shu savollariga javob berishiga to'g'ri keladi. Chunki bugungi xalq ancha o'zgargan. Bugungi o'zbeklar 2016 yildagi gangsiragan va anqov o'zbeklar emas. Bugun ularning ko'p narsadan xabarlari bor. Shuning uchun prezident Shavkat Mirziyoyev ikkinchi muddatga saylanishi uchun tayyorgarlik ko'rarkan O'zbekistonda katta tazalov qilmasdan iloji yo'q. O'zbekistonda bugun shu qadar yechilmay qolib ketgan muammolar ko'pki, beixtiyor yodimga qadimiy greklarni shoh Avgius otxonasini tozalagan Gerakl haqidagi afsonasi tushadi. O'sha afsonaga ko'ra son sanoqsiz yilqilari bo'lgan shoh Avgius otxonalari tezakka to'lib ketadi. Shunda Gerakl kelib shohga, "Menga agar yilqilaringni 10 qismini bersang, otxonalaringni bir kunda tozalab beraman" deydi. Hayratlangan shoh rozi bo'ladi. Shunda Gerakl o'sha yerdan oqib o'tgan daryoni suvlarini otxonalar tomonga oqizadi va kuchli suv oqimi yillab to'plangan chiqindilar u tezaklarni oqizib ketadi. Otxonalar bir kunda tozalanadi. Biroq o'sha paytda ham podshohlar va'dasida turmagan ekan. Shoh Avgius qizg'anchiqlik qiladi va Geraklga otlarni berishdan bosh tortadi. Afsona nima bilan tugaganini, va'dasini bajarmagan shoh keyin qanday ahvolga tushganini aytib o'tirmayman. Asosiysi otxonalar tozalanadi, odamlar yengil nafas olishadi. Yana 11 oydan keyin bo'ladigan prezident saylovlariga Shavkat Mirziyoyev ham menimcha albatta nomzodini qo'yadi, chunki amaldagi qonunlarga ko'ra bir odam 2 marta prezident etib saylanishi mumkin. Biroq nomzodga oson bo'lmaydi. U o'tgan 5 yil uchun hisobot berish kerak bo'ladi. Ya'ni prezident Mirziyoyevga kuchli dengiz oqimi kerak bo'ladi.
O'zbekistonda tabiiy dengiz yo'q, biroq ko'p narsaga qodir majoziy dengiz bor. Bundan bir asr avval büyük cho'lpon bobo ko'rsatib ketgan dengiz bor. Bu dengiz o'zbek xalqidir. Demak, 2021-yil O'zbekiston hayotida muhim voqea prezident saylovlari o'tishi kerak. Negativ dasturi bo'lajak prezident saylovlari haqida o'zbekistonliklarning fikr va mulohazalari uchun minbar beradi. Marhamat, telefoningiz kamerasiga bo'lajak prezident saylovi haqida o'z mulohazangizni gapirib, video tasvirga oling va bu videoni mana shu ko'ringan nomerdagi WhatsApp hamda Telegram tarmoqlariga jo'nating. Video yozuvlar davomiyligi hozircha cheklanmagan. Faqat bitta eslatma. Telefoningizni tik holatda tutib emas, yonboshlatib tasvirga oling. Bugun e'tiboringizga saylov haqida fikrlagan bir vatandoshimni fikrlarini taqdim etaman. Jur'at Tojiyev o'zini keskin chiqishlari va o'zbekcha aytadigan bo'lsak, anchayin qaysar va ijobiy ma'nodagi shakkok fikrlari bilan tanilgan xorazmlik yosh yurist. Bugungi minbarni men Jur'atga beraman va hozir uning bo'lajak prezident saylovlari haqidagi fikrlari bilan tanishamiz. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Barchangizga salomatlik tilayman. Mana shu kirib kelgan yil barchamiz uchun xayrli, saxiy yil bo'lsin, bir barakatli yil bo'lsin. Mana 2021-yil siyosiy yil. Navbatdagi prezident saylovlari bo'lib o'tadi. Mana shu siyosiy jarayonlarda hammamiz diqqatli. Siyosiy tafakkurimizni, siyosiy ongimiz va madaniyatimizni yuksaltirish ustida tinmasdan ishlashimiz kerak deb o'ylayman. Mana shaxsan men o'zim huquqshunos bo'lishimga qaramasdan, bir necha yillik tajribam bo'lishiga qaramasdan, hozir yana qaytadan shu siyosiy adabiyotlarni o'rganyapman. Talabalik davrimda o'rgangan bo'lishimga qaramay, mana xorijiy davlatlarning bizga andoza bo'ladigan demokratik konstitutsiyalarini chiqarib, taxlab qo'yibman, xalqaro huquqiy hujjatlarni o'rganyapman. Bu siyosiy jarayonlar qanchalik jadallashgan sayin, shunchalik o'z ustimizda ishlasak, bizga bo'layotgan jarayonlar shunchalik qiziqarli va tushunarli bo'lib boradi. Mana saylovlarda qatnashamiz. Har safar nima bo'ladi? Saylovga boramiz, chiroyli kiyinib, sir quyosh bo'lib turibdi. Saylov uchastkasida ana qutiga tashiymiz u byulletenni surib yuboramiz. Bu safar surib yuborish yo'q. Turinglar. Her seferigiday yine şu oyun buladigan saylov bo'lmasin bu sefer. Ben şahsen özüm mana 2005 yıldan bu yog'iga barcha prezident saylovlari, barcha parlament saylovlarida faol bo'lib qatnashganman. Ya'ni o'sha saylov uchastkalarini xavfsizligiga javob beradigan shaxs bo'lib taqsimlanganman. Barcha ikir-chikirini özüm ko'zim bilan ko'rib, tanamda his qilganman. U yerda budjet xodimlari taqsimlanadi. Asosan o'qituvchilar tafsilanadi, qobig'iga o'ralib bor bir kichkina xonada saylov byulleteni sanashadi. O'sha yerda nima balo bo'lsa, nima balo bo'lsa qilishadi o'sha yerda. Biz nima qilishimiz kerak bu yer? Sayladingmi? Seni muqaddas deb hisoblagan o'zingni har kimning ovozi o'zi uchun muqaddas bo'lishi kerak. Chunki vatanga daxldorlik bu. Qo'lingdagi byulleten seni ovozing. O'shani tashadingmi? Nazorat qil oxirigacha ketma. Çünkü o yerde içkerde oyun buladı o narsa. Mesela bitta mahalladan saylovga 3000 ta odam boradigan bo'lsa, 3000 ta odam her 100 ta odam bo'lib, bitta o odamni oramizdan saylab olib, ichkariga kirgizishimiz kerak. Shu narsani qonuniylashtirishimiz kerak. O'z vakillarimizni saylov ovozlarimizni tekshirishga kirgizishimiz kerak sanalish jarayonida. Uni sanayotgan odamlarga farqi yo'q. Bu tepeden berilgan buyruqni bajaradi u. O'zimizni vakillarimiz o'sha 3000 odam deb oladigan bo'lsak, 30 ta odamni ichkariga kirgizish kerak shu 3000 ta odamning orasidan saylab. Ichkarida qatnashish kerak. Haqiqiy xalq saylovi bo'lishi kerak. Mana shuning uchun men bugundan boshlab mana shu siyosiy mavzularda suhbatni tashkillashtirmoqchiman. Avvalan bor sizning ko'pchiligingiz xabaringiz bor tarixiy mavzuda suhbatlar audio kitob e'lon qilib boryapmiz. Chunki bir qoida bor.
Tarifni bilmasdan siyosatga aralashish dengizda qayiqsiz suzish bilan barobar deyilgan bir oltin qoida bor. Shuning uchun tarifnimizni ham o'rganinglar. Mana shu biz e'lon qilayotgan audio kitobning seriyalari bu juda muhim dolzarb ahamiyatga ega. O'tgan asrda mamlakatimizda bo'lgan siyosiy jarayonlarni haqqoniy ravishda o'zida jamlagan yakka-yagona eng maqbul kitob bu. Biz shuni xarajat qilib, mehnat qilib mana shu audio kitob shakliga keltiryapmiz. Uni o'qiyman deb qiynalib yurmaysiz. Shunday naushnikdan taqasiz, ishlab yurgan joyingizda ham eshitib yuraverasiz. Tarixni bilmasdan siyosatga aralash bo'lmaydi. Endi bundan tashqari mana shunday siyosiy mavzu tashkillashtirmoqchiman. Chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin. Mana mamlakatimizdagi davlat mexanizmini jamiyatni siyosiy hayotini izga solish va taraqqiyot yo'liga chiqish uchun unchalik ham murakkab ishlar yo'q o'z aslida. Butun dunyoda butun bir barcha demokratik davlatlar amal qilayotgan oddiy, soddagina bir qoidalar bor. Bizni O'zbekistonda amal qilinmayapti u. Bu bizda hozir O'zbekistonda qanday bir siyosiy o'zgarishlar bo'ldi so'nggi 4 yilda desa, ha so'z erkinligiga imkon berildi dedi. Söz erkinliğe imkan verilgenin ne faydası oluyordu? Biz kılışımız gerek olgen birinci orundayım mesela var. Bütün dünyanın demokratik devletleri yol yapıyor. Ali meclisi var her bir devletin. Parlamenti yani kanun çıkarıcı hakimiyetini müstakil kılışımız gerek. Prezident ham, başvazir ham, berçe vazir hakimler Ali meclisine kirişke hakkı yok. İşi giden kirişkemez, terkibige kirişke, Ali Meclis'in terkibide buluşke hiç bir icra kılıkçı hakimiyet vekilinin hakkı yok. Bramta hakimli kirişke hakkı yok onu terkibige. Bizde icra kılıkçı hakimiyet, kanun çıkarıcı hakimiyetin terkibige kirip alıp özleri için faydalanış yaptı. Özlerini şahsi mihmanhanası eğlendirip o işken. Mena şu nersege kaçan çek koyuladı, Özbekistan'da siyaset öz yolu geçiyordu. Bo'lmasa behuda gap u blogerlarni chiqarayotgan yangiliklari, anu boshqa ko'tarib chiqarilayotgan chalg'ituvchi harakatlar bir tinga qimmat. Shuning uchun bugun birinchi mavzuni parlamentga bag'ishlamoqchiman. Yanagi safargi mavzuni saylov to'g'risidagi qonunchilikka, undan keyingi mavzuni konstitutsiyaga bag'ishlamoqchiman. Birinchi mavzu mana shu parlament mavzusini nomini prezident lobbisi deb atamoqchiman. Lobby nima? Lobby, lobbizm. Bu tushunchalar shu bütün jahon tajribasidan o'tgan tushuncha, barcha mamlakatlarda mavjud bu. Ya'ni ma'lum bir shaxslar guruh tomonidan yoki muayyan bir aloqada shaxs tomonidan xalqaro tashkilotlar, uyushmalar yoki qonun chiqaruvchi organlarining vakillarini o'z tomoniga og'dirib olish, ularni xizmatidan foydalanish. Ya'ni oddiy misol bilan tushuntiraman. Men juda bir katta sanoatchi tadbirkorman. Parlamentda bitta deputat o'tiribdi. O'sha deputatga pora evaziga, pora berish evaziga o'zim uchun qulay qonunlarni chiqartiraman. Yoki men prezidentman. Parlamentga, Oliy Majlisga o'zimga xizmat qiluvchi o'zimni odamlarimni tiqishtiraman. Kirgizaman, o'sha yerga deputat, senator bo'lib saylantiraman yo o'zim tayinlayman parlamentga va ular meni, ya'ni prezidentni manfaatlari uchun xizmat qilishadi, men uchun qulay bo'lgan qonunlarni qabul qilishadi. Mana shu narsani lobbizm deb aytiladi. Aynan bizning parlamentimizda bu juda ham avj olgan. Parlament O'zbekistonda mavjud emas. Bir dinga qimmat parlament. Chunki bo'lib o'tgan saylovlarni soxtaligi bilan asoslamoqchi emasman. Bu saylovlar soxta bo'lishidan tashqari asosli bir dalillarim ham bor. Bular bilan o'rtoqlashmoqchiman. O'zi bundan oldin parlament nima degan savolga javob beraylik. Butun dunyoda huquqshunoslikda shunday bir qoida bor. Davlat hokimiyati 3 xil bölümge ajraladi. 3 xil yo'nalishga. Birincisi qonun chiqaruvchi organ, ya'ni parlament, Oliy Majlis. İkincisi icra organi, bu vazirlar mahkemesi, barcha vazirliklar, barcha vazirlar, joylardagi boshqaruv idoralari, hokimliklar, hokimlar, barcha shu icra qiluvchi hokimiyatni mana shular barchasi vakili hisoblanadi. Keyin sud hokimiyati bor, 3-hokimiyat. Bu
Devletinin adil sudlarını emelge aşırış funksiyasını beceredi. Sud ham müstakil buluş gerek, icra hakimiyeti ham müstakil, parlament ham müstakil buluş gerek. Bir-birinden müstakil revişte iş yürgizişi gerek. Şimdi dünyanın ekseriyet cüde köpçilik devletleri de prezident icra kılıkçı hakimiyet rehberi hesaplanadı. Yani Ali kanun çıkarıcı organ parlamentke eraleşişke umuma hakkı yok. Ondan taşkarı parlamentin özü prezident ve icra kılıkçı hakimiyetini nazarat kıladı faaliyetini ve kanunlarını becertiredi. Bana şu prezidentke ve icra kılıkçı hakimiyetke becertiredi kanunlarını parlament. Bizde tez gerisi, bizde prezident, başlık, başvazir, hakimler, hepsi özünü aitkenini parlamentke ötkizdirdi. O yerge özünü adamını tıkıp taşıyan parlamentin içine. Bunlar kuyuda geçer. Ayrımlarını nom-menom işletip aitip ötemen. Ali Meclis Senatı'da, yukarı palatamızda, 50'den ziyat prezidentini vekilleri joylaşıp olgen. Bunlar kuyuda geçer. Yani konstitutsiya bilan mahkamalarni qo'ygan bir jihati bor. 16 ta senator prezident tomonidan tayinlanadi deb konstitutsiyada mahkamlab qo'yilgan. Ya'ni saylanmaydi hech kim tomonidan. Prezidentni shaxsiy o'zi tomonidan tayinlanadi Oliy Majlisga. Bu qanday buzg'unchilik bu? Qonunlarni qasdan mensimaslik. Va bundan tashqari ijro organining vakillari bor. Mahallani qo'llab-quvvatlash vaziri, uning o'rinbosari, sog'liqni saqlash vazirining o'rinbosari, mahallani qo'llab-quvvatlash vazirligiga bo'ysunadigan 7 ta mulozim respublika bo'yicha, 16 ta hokim, tuman hokimlari, viloyat hokimlari, 16 ta hokim, buni bittasi vafot etib ketdi, bittasi hozir bosh vazirga o'rinbosar bo'ldi. Baribir ular oxirgi parlament saylovlarida saylangan senator bo'lib, mana bundan tashqari bir nechta zavodlar rahbarlari, boshqaruv tashkilotlari, sanoat korxonalari rahbarlari, bular ham ijro hokimiyati nomidan parlamentga joylashib qolgan. Parlamentda juda katta ko'pchilikni ijro qiluvchi organ egallab olgan. Demak, bizda o'z-o'zidan xulosa qilamiz, parlament mavjud emas. Ya'ni qonunlar kimlarnidir lobbichilari uchun xizmat qilyapti. Parlamentda shunaqa guruhlar bor. Birinchi guruh. Bu klasterchilar guruhi deyishimiz mumkin. Shartli ravishda. Birinchi Ulug'bek Sotvoldiyev, Bek klaster MCJ direktori. Ikkinchi Murtaza Rahmatov, Toshkent Cotton Textile klaster MCJ ta'sischisi. Uchinchi Namangan Istiqlol Textile Design MCJ direktori. To'rtinchi Nil Granit MCJ direktori o'rinbosari Akrom G'aniyevlar. Bular ya'ni O'zbekistondagi klaster jarayonini avj olishi uchun xizmat qilishadi. Hozirgi kunda fermerlarni boshiga tushgan gurzi bular. Mana shu klaster uchun xizmat qilib berishadi. O'zlarini klaster faoliyatini rivojlantirish uchun Oliy Majlisda o'zlari uchun qulay qonunlarni qabul qilish uchun bular o'tirishibdi. Keyingi guruh Altın zavodlarının rahbarları. Birinci Navoiy kon metallurgiya kombinati direktörü Kuvandık Sanakulov. İkinci Olmaliq kon metallurgiya kombinati reisi Abdullah Xursanov. Üçüncü Zarafshon Golden Group mas'uliyati cheklangan jamiyati ta'sischisi. Bunu familiyasini uzr yozmabman hozir berga. Esimdan chiqib turibdi. Mana shu uchala oltin qazib olish bilan shug'ullanadigan zavodlarning direktorlari senatga joylashib olishgan. Buni qanday tushunish mumkin? O'tgan 2020-yilda quyma oltin yombelarini tonna-tonna bo'lib O'zbekistondan olib chiqilishi behudaga bo'lmagan. Mana shu 3 ta odam o'zi uchun qulay sharoitlarni yaratib qo'yibdi qonunchilik organida. Mana sizga lobby nimaligi. Yana bir guruh bor. Bu hurmatli Abdug'ani Sanginov va O'zbek texnokrat korchalonlari. Birinchi O'zbek gidroenergo aksiyadorlik jamiyati raisi Abdug'ani Sanginovning o'zi. Ikkinchi Surxon sanoat qurilish kompaniyasi raisi. Uchinchi Muborak gazni qayta ishlash zavodi direktori. To'rtinchi Qarshi magistral kanali
eksploatasiya rahbari, 5-chi Navoiy azot aksiyadorlik jamiyati raisi, maslahatchisi. Qarang, barcha zavodlar, magistrallar, mana shularning rahbarlari. Bular esa o'zlari uchun tenderlar va boshqa jarayonlarda o'zlari uchun qulay sharoitlarni yaratish va bu yoqda ijro hokimiyatida turib, o'zlari bu yoqda yaratgan imtiyozlardan bu yoqda turib foydalanish uchun o'tirishibdi bular. Senatorlarimiz orasida abadi umrboqiy senatorlar ham bor. Bularni aytib o'taman. Birinchisi Sodiq Sopoyev, diplomat. Ikkinchisi Azamat Ziyo, tarixchi. Uchinchisi Akmal Saidov, huquqshunos. Bu shaxslar onasidan tug'ilganidan buyon parlamentda o'tirishdi, deputat, senator bo'lib. Bular o'lganidan keyin ham senator bo'ladi, o'lganidan keyin ham deputat bo'ladi. U bilmayman ben. Mana shu esimizni tanigandan beri bu odamlar shu saylanadi. Shu daraja xalq yaxshi ko'radimi bularni? Nima deb o'ylaysiz? Qarang. Endi mana shunday ekan, prezidentning ijro qiluvchi hokimiyatning vakillari qonun chiqaruvchi hokimiyatga joylashib olgan ekan, birinchi navbatda biz parlamentni tarqatib yuborilishini talab qilishimiz kerak. Va mana bugun parlament va prezident lobbisi haqidagi mavzuni gaplashdik. Endigi safar saylov qonunchiligi to'g'risida gaplashamiz. Undan keyin konstitutsiya va jahon tajribasi to'g'risida gaplashamiz. Oxirida xulosa sifatida shaxsan men prezident va oliy majlisga petitsiya kirgizmoqchiman. Mana shu petitsiyamni ommaviy ravishda internetda sizlarga havola qilaman, hurmatli yurtdoshlar. Lozim deb bilsangizlar mana shu petitsiyaga qo'shininglar. Petitsiyada biz talab qilishimiz kerak. Petitsiya nima? Ma'lum bir guruh odamlarning yoki faol shaxslarning hokimiyat organlariga yoki oliy rahbarlarga kirgizadigan siyosiy talabnomalari. Shu petitsiyani kirgizishimiz kerak. Mana shu 3 mavzudan kelib chiqqan holda, ya'ni birinchi talabimiz bo'lishi kerak, parlamentni tarqatib yuborish kerak. Parlament o'zlarining shaxsiy dasturxoni bo'lib qolgan. Parlamentda bizning saylagan vakillarimiz o'tirishi kerak. Keyin esa boshqa mavzularga qarab saylov to'g'risidagi talablarni ham e'lon qilaman. Barchangizga rahmat, sog'-salomat bo'ling. Jurat o'zini bu video chiqishini ijtimoiy tarmoqdagi sahifasiga ham joylagan ekan. Uni aytishicha video joylangach, unga internet trollari tomonidan tarmoqda hujum boshlangan. Turli izohlar va shaxsiy messejlardan unga tahdidlar oqimi yog'ilgan. Shundan so'ng Jurat Tajiyev mana bu videoni menga jo'natib, uni negativ dasturida ko'rsatishimni so'radi. Davomini ko'ramiz. Mana shu videoga qo'shimcha qo'shib o'tmoqchiman. Chunki video bugun kun davomida ijtimoiy tarmoqlarda turdi, ko'pchilik odam ko'rdi. Ancha reaksiya bo'ldi, tronlar jumbushga keldi. Tronlarni harakatidan ma'lum bo'ldi. Video natijador, juda salmoqli bo'lgan. Tronlar o'zini yo'qotib qo'ydi. O'zini yo'qotib qo'ygan nimadan bilindi? Bir 50 taga yaqin troll bir xil mazmunda gapiryapti. Xorijdan turib sayrama deyapti menga. Vaholanki men O'zbekistondaman. Endi bularga nima deysiz? Xorijda yurganlarni tinch qo'yishmaydi. Sen vatanga odasan deb. O'zbekistonda yurgan odamni xorijga chiqarish bor yapti mana. Mana shu O'zbekistondaman. Qolaversa yana bir xil gap aytilyapti. Bu shu davlat to'ntarishiga targ'ib qilyapti odamlarni, unday bunday, ya'ni parlament tarqatilsin degan narsani boshqacha talqin qilishyapti. Bu parlament tarqatilishi qonunda bor narsa bu. Prezidentning vakolatidagi narsa. Parlament tarqatish vakolati bor. Biz prezidentga petitsiya kirgizyapmiz. Parlamentni tarqatib yuboring deb. Biz xalqqa parlament binosiga kirib, parlamentni a'zolarini tarqatib yubor degan mazmunda aytmayapmiz. Bu trollar shu daraja savodsiz, maraz, to'ngaki, shuni boshqacha talqin qilishyapti. Endi bu atayin qilinyapti. Orqasida qanday siyosiy kuchlar turganligi ma'lum. Biz siyosiy mazmunda suhbat o'tkazyapmiz. Bir madaniyatli saviyali odamlar buni tushunib oladi o'zi. Negativni 148-chi sonni ko'rdingiz. Aslida bu ko'rsatuv kecha juma oqshomida YouTube'ga qo'yilishi kerak edi. Texnik sabablar tufayli yana belgilangan muddatdan chiqib ketdik.
Aziz tomoshabinlar, barchangizga omonlik va barokatli kunlar tilab qolaman. Keyingi ko'rsatuvlarda uchrashguncha xayr, sog' va salomat bo'ling.